أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون anom surasining birinchi oyatida olloh aytadi ollohga hamd bo'lsin u shunday zotki samovat va yerni yaratdi zulmotlar va nurni qilib qo'ydi so'ngra kofir bo'lganlar robbilariga teng qiladilar boshqa narsalarni ya'ni yana yunus surasining bir yuz yettinchi oyatida olloh taolo aytadi agar olloh seni bir zarar bilan tutsa uni undan bo'lak ochuvchi yo'q agar senga biror yaxshilikni iroda qilsa uning fazlini rad qiluvchi yo'q yana naml surasining oltmish to'rtinchi oyatida aytadi

sizlarni hayotiy dunyo aldab qo'ymasin va aldoqchi ya'ni shayton sizlarni olloh bilan aldab qo'ymasin yana yasin surasining oltmishinchi oyatida aytadi men sizlarga amr qilmaganmidim ey odam bolalari shaytonga sig'inmanglar deb u sizlarga ochiq dushmandir bugun oltinchi noyabr ikki ming yigirma birinchi yil allohning yordami bilan yangi bir juz va yangi bir sura boshlaymiz yigirma ikkinchi juzdan fotir surasini boshlaymiz chunki o'tgan darslarda yasin surasidan nas surasiga qadar suralarni tafsirini alhamdulillah o'rgandik yozmos endi mana yasindan avvalgi sura fatir surasiga o'tamiz fatir yorib beruvchi degani ochib chiqaruvchi degani bunday nomlanishining sababi birinchi oyatida olloh samovat va yerni ana shunday yo'qdan bor qilib yo'qlik ichidan vujudga vüc, chiqargan yani u narsalarni yorib ya'ni ana shunig uchun uni fatir deyilnadi olloh taoloni demak ollohni ismi bu sura shuning uchun nomlanadi bunaq ism bilan yana bir nomi bor surani malaika surasi deyiladi chunki surada maloikalarni qanotlik deb sifat qilinadi birinchi oyatda bu boshqa biror surada kelmagan maloikalarni qanotlik deb sifatlash shuning uchun ham ikkinchi nomi surani maloyika surasi deyiladi sura nimani o'rgatadi umuman olib qaraganda sura makkada nozil bo'lgan shuning uchun makka mavzularini o'rgatadi masalan tavhidil rububiyat bilan tavhidul luhiyatga dalillar keltirilnadi payg'ambarga ke iymon keltirishga chaqirilinadi qayta tirilishga iymon keltirishga chaqirilinadi qayta tirilishga dalillar keltiriladi keyin shaytondan ogohlantiriladi ana shu shaytonga ergashish yoki ergashmaslikka qarab insoniyat ikkiga bo'linishi tushuntiriladi mo'min va kofirga va shu bilan birga ularni oqibati keyin nima bo'ladi dunyoda tarixda nimalar bo'lgan ularga mana va ertaga qiyomatda nimalar bo'ladi mana shu aqidaviy mavzular atrofida aylanadi suraning mavzulari hamma oyatlari sura haqida umumiy tushuncha mana shu endi doimgidek surani mavzularga bo'lib olsak aslida hammasi aqida mavzusi lekin baribir ham qur'onda bunday yuqoridan qaraganda suralarga mavzularga bo'lsa maqsad tushunarliroq bo'ladi surada surani birinchi mavzusi birinchi oyatdan uchinchi oyatga qadar davom etadi unda ana shu tavhidul luhiyatga dalillar keltirilinadi ruubiyyatdan ya'ni ollohni yaratuvchi ekanligidan ularni bo'yniga qo'yiladi odamlarni shunga iqror iqrormisizlar endi qolganiga ham iqror bo'linglar uki u yolg'iz o'zi sig'inadigan zot ekanligiga ikkinchi mavzu to'rtinchi oyatdan sakkizinchi oyatga qadar davom etadi bunda insoniyatni shaytondan ogoh qilinadi chunki u sizlarga dushman faqat yomonlikni ravo ko'radi unga ergashganlar do'zaxga ketadi ergashmaganlar allohga ibo tegganlar jannatga <simitation> <simitation> den, bu sakkizinchi oyatga qadar to'qqizinchi oyatdan o'n to'rtinchi oyatga qadar qayta tirilishga dalillar keltiriladi hayotimizdan bu uchinchi qan mavzu keyin to'rtinchi mavzu boshlanadi o'n beshinchi oyatdan yigirma oltinchi oyatga qadar insonlarni qanaqangisiga bu haqiqatlarni tushuntirsa bo'ladi qanaqangi odamlar tushunmaydi bu haqni ana shu mavzu gapiriladi keyin yigirma yettinchi oyatdan beshinchi mavzu boshlanadi toki o'ttiz sakkizinchi oyatga qadar odamlardagi bu xilma xillikning siri nimadaligi tushuntiriladi nimaga ya'ni bir odamlar mo'min gapni tushunadi nimaga bir odamlar kofir gapni tushunmaydi butun dunyodagi mo'jizalarni keltirsangiz ham buning hikmati bir tushuntiriladi chunki odamzod tuproqdan yaratilgan tuproqqa qarasak ba'zisi tilla qanchalik ustiga chang bosib qolgan bo'lsada bir marta pu desangiz hamma changlar uchidan ustib ketib ustidan uchib ketib uni haqiqiy tillaligi chiqib kelaveradi insonlarda ham shunaqangilari bor ular qancha zalolatga botib qolgan bo'lsa ham bir marta dalil aytish kifoy unga tilla odam shu bilan jannatiyligiga olloh uni taqdir qilgan ammo ba'zi odamlar bor uning <Sessiz> tuprog'i yerdagi ko'mirdan olingan ko'mir <tum> tandirga o'tin bo'lishdan boshqa narsaga yaramagandek u odamlar do'zaxga o'tin bo'lishdan boshqaga yaramaydi ana shu uchun insonlar ham har xil yerda tuproq har xilligidan degan ma'nolar tushuntiriladi toki o'ttiz sakkizinchi oyatga qadar bu beshinchi mavzudedik keyin oltinchi mavzu boshlanadi o'ttiz to'qqizinchi oyatdan suraning oxirgi oyati qirq beshinchi oyatga qadar unda olloh odamzodga yerda hukmronlik berganligining g'oyasi tavhid ekani tushuntiriladi ana shu g'oya uchun berdi o'ynab kulish uchun emas shu g'oyaga amal qilganlar endi yerda hukmronlik qiladi va ularga oxiratda jannat amal qilmaganlar esa bu g'oyaga yedin supurib tashlanadi kim bunga ishonmasa tarix bitta guvoh bunga shunday deb keyin tarixdan ummatlarni misol qilinadi ba'zisini shu tavhidga zid amal qilgan paytda yer yuzidan yo'qotib yuborildilr ertaga <yotaki> oxiratda ham do'zaxiy ana shu bilan sura keyin yakunlanadi demak oltita mavzu bor umumiy taqsimlar bilan qaraganda ammo suradan bugungi nasibamiz bo'lsa biz mavzu avvalida oltita oyat keltirdik ana yani, o'sha oyatlar atrofida suradan bugungi nasibamiz buki ollohga samoratu yerni yaratganligini va nur nurdan farishtalar yaratganligini zikr qilinadi va shu uchun hamd sanolar aytilinadi borliqni boshqaruvchisi olloh ekanligi u berganni man qiluvchi yo'q man qilganni beruvchi yo'q ekanligi tushuntiriladi ollohni ne'matlarini eslash xoliq roziq yolg'iz olloh ekan sig'niluvchi ham yolg'iz olloh bo'lishi kerakligi tushuntiriladi keyin payg'ambar alayhissalomga tasalli beriladi ular ollohga yolg'on to'qib sizga yolg'on to'qishligi tabiiy va o'tgan ummatlarga ham shunaqangi ummatlar ham payg'ambarlarni yolg'onchiga chiqargan keyin shaytondan va hayot dunyoga aldanib qolishlikdan ogohlantiriladi keyin shaytonni dushman tutish kerakligi do'st emas ana shu narsalarga buyuriladi bularni hozir sura asnosida o'tamiz inshaalloh olloh aytadi bismillahir rohmanir rohim alhamdulillah فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير الحمد لله دي. الله كحمد وسن. سماوات يرن يغدن تقرد ملائكة لرن ikkita ikkita qanotlik uchta uchta qanotlik to'rtta to'rttadan qanotlik qildi xaloyiqida xohlaganini ziyoda qilaveradi albatta olloh barcha narsaga qodirdir qur'onda beshta sura ollohga hamd bilan boshlanadi birinchisi fotiha ikkinchisi anom uchinchisi kahf to'rtinchisi saba beshinchisi mana fatir surasi ollohga hamd bilan boshlanayotgan suralarni qarasak ichidagi oyatlarni u surani o'qiganingizdan keyin tabiiy alhamdulillah deyish kerak bo'ladi tushunasiz o'shani shunday bir ne'matlar gapiriladiki diniy ne'matlar dunyoviy ne'matlar bundan keyin alhamdulillah demay ilojingiz yo'q ana yani shu uchun o'sha suralar allohga hamd bilan boshlanadi misol uchun fotiha surasini qarang uni tafsirini o'rgandik u qur'onni hammasi desangiz ham bo'ladi fotiha surasini unda hidoyat so'ralinadi yahudlarga o'xshab g'uluv ketmaslik nasorolarga o'xshab beparvo bo'lmaslik ne'matlari <laughs> so'ralinadi ollohdan sirotil mustaqim bu eng kerakli narsa shuning uchun alhamdulillah deyishlikka haqlik surani avvalida kaf surasini qarasak alhamdulillah allohga hamd bo'lsin bandasiga ki kitob tushirgan deydi aks holda nima qilardik kitobimiz yo'q bo'lsa qanaqa yashardik dunyoda alhamdulillah qur'on bor keyin anom surasini qarasangiz masalan unda dunyoviy va uxroviy ne'matlar oxiratga tegishlik ne'matlar uni tafsirda o'tamiz hozir sanasak buni vaqtimiz yetmaydi shunchalik ko'p zikr qilinganki alhamdulillah deyishingiz kerak haqiqatdan ham u surani o'qishingizdan avval ham undan keyin ham va mana bu surada ham mana hozir fatir surasida ham ko'p ko'p ollohning ne'matlari farishtalarni elchi qilib jo'natib insonga haqni tanitgani zikr qilinadi alhamdulillah aks holda qayerdan bilardik haqni nima ollohni rozi qiladi nima norozi qiladi shu farishtalar orqali vahiy jo'natib olloh bildirdi va saba surasida bo'lsa ollohga alhamdulillah deb shukur qilmay nonko'rlik qilganlar oqibati saba qavmini oqibati bayon qilinadi uni tafsirda ham o'tamiz hali mana shu fatir surasidan avvalgi sura alhamdulillah degani barcha hamdlar Allohga bo'lsin u fotiha surasining tafsirida ham o'rgandik keyin Alloh o'zini samovat va yerning fotiridir deydi fotir buni biz yo'qdan bor qilib chiqarish dedik ma'nosi yanada tushunarli bo'lishi uchun ibn abbos roziyallohu anhudan kelgan rivoyatni keltiramiz u kishi aytadilar men shu fotir nima deganligini to'liq tushunmasdim deganlar bir kuni ikkita arobiy oldimga talashib kelib qoldilar bir quduq to'g'risida biri aytardi ana fatartuha bu quduqni men fatara qilganman dedi ya'ni kovlab chiqarganman men yo'q joydan ikkinchisi aytardi ana fatartua yo'q men kavlab chiqarganman buni ana shundan keyin fotirni ma'nosini tushundim deganlar deganlara arobiylar haqiqiy lug'a arabiyada gapiradida ular ya'ni nima ekan fotirning ma'nosi bir narsani yo'q joyidan uni yorib chiqarish degani vujudga mana quduqda hozir tep tekis yerdan men yorib chiqarganman deyaptiku yani, arobiylar unisi ham shunday Talas Talas deyapti talashiyani shundan men tushundim deganlar haqiqatdan olloh osmonu yerni yo'qdan bor qildida buni hattoki bugunda ilm fan ham tan olyaptiku katta portlash bo'lishligidan avval modda degan va zamon degan tushunchani o'zi bo'lmagan deyiladi yo'q narsadan shunday yorilib ya'ni, yani portlash orqali butun borliq vujudga keldi samovat va yer ana yani shu fatir degan endi ibn abbosni yani mana shu rivoyatlaridan bilasizki inson qur'onni tushunish uchun butun hayotiga qur'on ko'zoynagi bilan qarash kerak nimaiki narsaga qarasa shu qur'ondagi narsani tushirish kerak o'shanga nimaiki narsaga misol keltirish kerak bo'lsa qur'ondan misol keltirish kerak ana oyatda aytgandek hozir odamlardagidek haligi filmda aytgandek unaqa deb misol keltirmaydi ana shunda inson qur'on bilan yashaydida uni tushunadi ma'nolarini endi qur'onda samovat va yerni fatir ya'ni yo'qdan bor qilib olloh shunday yorib chiqardi deb kelgan bo'lsa uni yo'qolishini ham shunaqa deydi masalan im samo infitor bo'lganda ana bu ham fatirdan olingan mana ya'ni yorilib ketganda degani qiyomatda mana shunaqa osmon yorilib ketib xuddiki bir shar yorilgandek ana shunaqa bo'lib yakunlanadi endi <imdur> boshlanishligi yani. ham fotir ekan mana qarang tugashligi ham infitor fotir ekan fatara ekan ya'ni mana bu ma'noni ollohni ambiyo surasidagi bir yuz to'rtinchi oyati ham quvvatlaydiosmonni u kunda o'raymiz xuddiki kitobning varag'i o'ralingandek qanday avval boshlagan bo'lsak o'sha holatga qaytaramiz deydi demak osmon mana yo'q joydan yorilib chiqqanmi xuddi shunday yana qaytib xoh u mana yorilingan shardek bo'lib bo'lsin yoki ichgan shar havosi qaytib chiqib ketganda avval qanday pisaygan bo'lsa shunday qilib pisayib qolishligi bo'lsin ana shu holatda eski holatiga qaytaramiz deyapti ya'ni borlikdan yo'qlikka qarab ketadi ya'ni boshlanish bilan tugallanish bir xil bu ollohni butun hayotdagi qonuni insonni qarasangiz ham shu qonundan o'tadi tabiatni qarasangiz ham shu qonundan o'tadi o'simlik nima bo'ladi o'sadi chiqadi chirib ketadi tuxum qoladi tuxumidan yana o'simlik chiqadi chirib ketadi yana tuxumi qoladi ana shu narsa qaytarilveradi demak koinotni ham shu taqdir kutyapti inson ham shu taqdirdan o'tadi dedik yosh bo'lib ulg'ayadi kattaradi keksayganda yana yosh bola bo'lib qoladi yana tishlari to'kilgan sochlari to'kilgan aqli ishlamay qolgan va yoshligida behida yotgandek qariganda tovutda yotib tuproqdan keladi tuproqqa ketadi aylanaveradi ana shu aylanish qonunidan hattoki mana samovat va yer o'tadi fatir qilib boshladi uni infitor bo'lib yo'qoladi bu bir biriga o'xshash butun koinotdagi taqdirlar keyin aytadiki maloikalarni elchilar qildi deydi bu elchilar ham shar'iy elchilar ya'ni shar'iy ahkomlarni olib keluvchi masalan jabroil alayhissalom oyatlar olib keladilar va ham kavniy elchilar kavniy elchilar degani allohni borlig'idagi taqdirlarini ijro qiluvchi elchilar masalan o'lim farishtalarini olloh rusul deydi ularni ham anom surasining oltmish birinchi oyatida tavoffatu rusuluda sizlarni birlaringni odamzodni bizning rusullarimiz vafot ettiradi deydi ya'ni o'lim farishtalari va uni yordamchilari va uni kafallovchilari ruhini ana shularni hammasini olloh rusul degan demak shundan tushunamizki farishtalarni rusul qildi faqat jabroil alayhissalomni emas farishtalar hammasi ollohning rasullari ular endi olloh biladi ular sanog'i qancha san, butun borliqdagi ish o'shalarga topshirilgan hatto insonni onasini qornida uni nutf holatidan inson holatigacha shakllantirish unga ruh kirgizish ajalini yozish taqdirini yozish jannati do'zaxiligini bitish ertaga o'lgandan keyin go'rda savol javobi qayta tirilgandan keyin jannat do'zaxga kirishi jannatda ham uni farishtalar xizmatida do'zaxda de, ham farishtalar uni azoblash bilan boshqaruvida hamma hamma borliq dunyoda ham oxiratda ham farishtalar bilan boshqariladi yani ana shunig uchun ularni rusul deyapti de olloh ular demak olloh huzuridagi qonunlarni bizni hayotimizga o'girib beruvchi vositalar rusul degani shu buni o'xshatish uchun emas tushunish uchun misol keltiramiz masalan hozir o'tirgan joyimizda atrofimizni to'la radio to'lqinlari telefonlarni to'lqinlari va boshqa to'lqinlar to'lib yotibdi atrofimizda nega shularni bizni qulog'imiz eshitmayapti kimdir qo'ng'iroq qilsa telefondan eshitamiz lekin o'sha to'lqin kelganda o'zini eshitmaymiz biz yoki televizorni yoqsak ko'ramizki minglagan kanallar turgan ekan atrofimizda surati bilan ovozi bilan lekin nimaga televizor yoqmagan shuni eshitmadik ko'rmadik chunki bizni ko'zlarimiz quloqlarimiz bu narsaga dosh bermaydi bu to'lqinlarni ilg'ay olmaydi uni bizni yani olamimizga o'girib beruvchi ana shu vosita temir tersaklar kerak radio to'lqinlar elektron to'lqinlarga aylanishligi kerak elektron to'lqinlar keyin yani elektron ma'lumotlarga aylanib ekranlar orqali yoki kalonkalar orqali ya'na bizni ko'zimiz va qulog'imiz ilg'iydigan holatga aylanishligi kerak keyin shundan biz ilg'ay olamiz o'rtada turuvchi mana shu vosita bor ya'ni to'g'ri o'zimiz ololmaymiz biz to'lqinlarda vaaala biz mana shuni tushunish uchun misol keltirdik ollohdan ham xuddi shunday biz uni na shariy qonunlarini na kavniy qonunlarini to'g'ri ololmaymiz illoki vosita kerak u bizni ojizligimizdan ollohni qudrati yetmasligidan emas u qudrati kuchliligidan biz uni ololmaymiz Yani ana shu vosita nima edi olloh bilan bizni olamni bog'lab turadigan vosita uki ikki olamdan ham ma'lumot ola oladigan bir maxluq kerak o'sha maxluq malaika bo'ldi ikki olam o'rtasidagi elchilar ular rusul olloh huzuridagi olamdan ham ma'lumot qabul qila oladi va u yoqqa ma'lumot yetkaza oladi ham xuddi shunday bizni huzurimizdagi olamdan ham ma'lumot qabul qila oladi va ma'lumot olib kela oladi bizni huzurimizdagi olamga chunki olloh ularni nurdan yaratdi bugun ko'zimizga biz ko'rinayotgan va texnologiyalar orqali ilg'iyotgan nurlarni bilamiz ular to'siq nimaligini bilmaydi masalan rentgen nurlari devorni orqasini ham ko'rsataveradi insonni suyagini ichidagi narsani ham ko'rsataveradi to'sqin nimaligini bilmaydi to'siq nimaligini yani mana bu bizni olamimizdagi bir texnologiyalar orqali hali ko'rilayotgan nurlarki o'tib ketaveradi olamlararo endi olloh bu nurdan yaratgan farishtalar ham shunday olamlar aro o'tib ketaveradi ular ana yani shular o'rtasida elchilik qiladilar bugun ilmu fan shu ma'noga ozroq yaqinlashyapti şey faqat shu ilmiy istilohlari bilan ular bu narsalarni tushuntiradi masalan aytishadiki butun borliq tortish kuchi bilan ushlab turiladi deydi ular aytadi va butun olamlar o'rtasida bir biriga o'tib ketaveradigan kuch tortish kuchi deydi bizda dinda shariatda bo'lsa rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar osmon g'irchillab de ketadi deganlar g'irchillab ketishligi ham kerakda deganlar chunki unda bir qarich yer yo'qki illoki bitta farishta turgan bo'ladi deganlar demak butun borliqni mujassam qilib turgan kuch ollohni qudrati bilan balokalar u shuni endi allohu alam fanda o'sha jazibiya ya'ni tortish kuchi deyishyaptimi gravitatsiya ya'ni nima desa deb nomlashyapti şey chunki ular hali o'zi ham to'liq tushunib yetganligi yo'q o'zi tortish kuchi nemaydi o'zi bizda demak o'sha ollohni qudrati bilan bizga bizni boshqarib turgan maloyikalar kuchi degani u uni esa olloh boshqarib turibdi ya'ni ana shuning uchun ham qiyomatda butun koinot parchalanib ketadi maloikalar ham vafot ettirilgandan keyin faqat yolg'iz ollohni o'zi qoladi va arshni ko'tarib turadigan farishtalar o'rnida o'tganmiz endi shu maloyikalarni olloh aytyaptiki rusul qilgan ajniha qanotlik rusul qilgan ikkita ikkitalik qanotlisi bor uchta uchtadan qanotlisi bor to'rtta to'rttadan qanotlisi bor qur'onda maloikalarni qanoti borligi haqidagi bitta bitta oyat ochiq aytilgan oyat mana shu oyat boshqa biror ochiq dalil oyat qur'onda yo'q maloikalarni qanoti bor degan ammo hadislarda ko'p masalan muttafaq alay hadisda keladi abdulloh masud roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam jabroilni ko'rgan deydilar roa jibril lahu dedilarolti yuzta qanoti bilan osmonda turgan holatida jabroilni ko'rganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam olti yuz qanot tasavvur qiling demak man bu sahih hadis haqiqatdan ham farishtalarni qanoti bor mana oyatda ikkita uchta to'rtta degan bo'lsa olti yuztagachasi ham undan ehtimol ko'pi ham bo'lishligi mumkin yana shuningdek imom ahmad rivoyatda kelgan hadisda shom haqida aytilgan inna rohman basitatun ajnihataha aytilingan shomga tuvbo bo'lsin ya'ni jannat bo'lsin shom ahliga ya'ni maloyika rohman farishtalari rohman maloikalari u yerga qanotlarini yozib turadilar deganlar mana bu yerda ham farishtalarni qanotlari bo'lishligiga ishora qilinyapti shuningdek hammamiz eshitgan hadisimiz bor tolib ilmga maloikalar oyog'ini ostiga qanotlarini to'shab turadi deyilgan bu ham sahih hadis bunda ham maloikalarni qanoti borligi ishora qilingan imom muslimda kelgan hadis yana shuningdek imom muslimda hadis keladi iso alayhissalom qiyomatdan avval tushishliklarida ikki farishtaga qanotlarini qo'yib tushadilar qo'llarini qo'yib ikki farishtaning qanotiga ikki farishtaning qanotiga qo'llarini qo'yib tushadilar mana bu imom muslimda kelgan yuqoridagisi men adashtirib oibman bu ham lekin sahih hadis al muhim mana hadislardan ko'rinib turibdi farishtalarni qanoti kanatı bo'ladi qanot nima o'zi biz bilgan olamda qanot qushlarni uchishligi uchun kerak bo'lgan narsa havoda muallaq turishligi uchun mana olloh ahom surasining o'ttiz sakkizinchi oyatida aytadi ikki qanoti bilan uchaydigan qushlar deb gapirgan havoda o'zini ushlab turishlik uchun kerakli bir a'zosi qushlarni endi havodan tashqarida agar biz atmosferadan yuqoriga chiqsak bilamizki qanot kerak emas inson shundoq ham mana kosmosda suzib yuraveradi u qanoti bormi mana sayyoralarga o'xshab yum yumaloqmi asteroid meteoritlarga o'xshab to'rtburchak uchburchakmi koinotda uzib ketaveradi hamma narsa endi savol tug'iladi unda farishtalarga qanot nimaga kerak qanot mana havoda muallaq turish uchun kerak ekanku o'zi havodan chiqqandan keyin kerak emas ekan buni tushunishimiz uchun shu qanotning ishlash vazifasini tushunishimiz kerak ishlash qonunlarini biz mulk surasining tafsirida yani, ham gapirdik qisqacha eslatib o'tamiz qushlar qanday uchadi o'zi ularni qanoti nima vazifani bajarib beradi qushlar uchishligining sababi qanoti shunday vazifani bajaradiki havo qatlamlarini o'rtasini yani ajratib beradi ana shu havo qatlamlarini ajratilish evaziga qush muallaq tura oladi shuni tushungan bo'lsak endi ana shundan istiorani tushunamiz istiora degani ko'chma ma'noda olingan gapni farishtalarni qanoti ham ehtimol ana shu vazifani bajaradi havo qatlamlarini emas faqat koinot qatlamlarini o'rtasini ajratib beradi koinot yo'qlik bo'shliq emas koinot bizni ko'zimizga vakuumga o'xshab ko'ringani bilan aslida gazdan tashkil topgan yani. bu bo'shliq emas u uni shuning uchun ham qavatlari bor deb keldi qur'onda sunnatda yetti qavat osmon deb ana shu osmon qatlarini ajratib berishlik uchun maloikalarga qanot kerak ehtimol alloh alam shuning uchun ham mana miros hadisida o'tdik boshqa hadislarda keldi jabroil alayhissalom borib osmonni eshigini ochishni so'raydilar deyilgan samo eshiklarida farishtalar turadi deyilgan demak ular ana shunaqa samo qatlarini qanotlari orqali yirib yirib o'tib ollohni huzuriga va bizni huzurimizga kelib ketadi xoh vahiy farishtalari bo'lsin jabroil alayhissalomga o'xshagan xoh ijro farishtalari bo'lsin butun borliqdagi qonunlarini yani ijro qiladigan ana shular shunday kelib ketadilar shuning yani uchun ham ana shunda biz ularni bir pasda qanday kelib ketadi yetti qavat osmonni ustidan ollohni huzuriga borib keyin yana bizni olamimizga qaytib kelishligiga juda yam ko'p vaqt kerakku masalan bizni o'lchamlarimiz bo'yicha biz ana shunda tushunamiz buning sirini biz chunki koinotni ichida kilometr kilometr qilib o'lchab suzib yuramiz buni qatlarini orasidan o'tib ketmaymiz o'sha farishtalardek qanoti yo'q bizda chunki shuning uchun milliard milliard kilometrlab biz koinotni ichida suzib yuramiz ammo farishtalar bo'lsa bizga o'xshab milliard milliard kilometr koinotni ichida suzib yurmaydi samo qatlarini ichidan o'tib o'tib ketadi ular qanotlari orqali shuning uchun qanot kerak ana shu uchun ham ular bir pasda olloh huzuridan bizni huzurimizga keladi allohu alam yana olloh biladi boshqa bir ma'nolar bo'lishligi ham mumkin albatta farishtalarga shuning uchun ham qanotlar kerak va ularni berilgan vazifasiga qarab qanoti ko'p kam bo'lishligi ham bor ekan aytyaptiki masna ba'zi farishtalarda ikkitadan bo'lsa ba'zilarda uchtadan qanoti bor ba'zilarda to'rttadan qanoti bor deyapti va yana xalqida ziyoda ham qilishi mumkin olloh xohlagancha deyapti aytdik jabroil alayhissalomni olti yuzta qanoti bo'lgan yana o'sha hadisda rasululloh sallallohu alayhi vassallam jabroilni Jabr ko'rganlik qissalarida keladi abdulloh muborak zuh kitobida keltirganlar rasululloh sallallohu alayhi vssallam jabroilni Jabr bu ufqni to'sib turganligidan haybatidan hushlaridan ketdilar deyilgan shunda jabroil alayhissalom aytgan rasulullohga qushlarga Ke kelgandan keyin agar siz isrofilni ko'rsangiz nima bo'larekan isrofilki u arshni yelkasida ko'tarib turadi holbuki oyog'i eng past yerni tubida deganlar ya'ni oyog'i yetti qavat yerni tagida yelkasida arsh turibdi butun koinotni ichidan kesib o'tgan deganda bu arsh endi qanaqangi katta maxluq ana shuni ko'tarib o'tiribdi isrofil deganlar demak bundan ishora borki agar rivoyat sahih bo'lsa isrofil alayhissalom jabroil alayhissalomdan ham yirik tabiiyki qanotlari u kishidan ham ko'p ya'ni bu rivoyatlarda kelganham xullas mana ana shunaqangi ularni vazifasiga qarab demoqchimiz qanoti ko'p yoki kam bo'lishligi bor ekan shuning uchun ham mana yazidu fil xalqida xohlaganini ziyoda qiladi xalqida deganda birinchi tafsir bu yerda mana shu maloyikalar haqida gap ketayotganda o'sha maloyikalar xalqida ya'ni xilqatida degani xohlaganini ziyoda qilaveradi ehtimol bu ularni qanotlari ziyoda bo'lishligi ibodatlariga qarab bo'lishi ham mumkin qanchalik ibodati ko'p bo'lsa shunchalik qanot qilib berilaveradi shu ma'noni mana shu jaili degan so'z ham quvvatlaydi oyatdagi olloh l demadi qarang agar shunday deganda edi maloikalarni de rusul qilib yaratdida uni qanotli qilib qo'ydi bu o'zgarmasdek bo'lib qolardi masalan inson ikkita oyoqli bo'lib tug'ilgan ikkita oyoqli bo'lib o'tib ketadi xilqati shunaqa uni ammo olloh farishtalar haqida gapirganda jail dedi jail degani bir narsadan boshqa narsani qilish shundan ehtimol aytyapmizki ular ibodati sayin qanoti ko'payib boraverishligi ham mumkin ehtimol yazidu degani ham jail degani ham shunga dalolat qiladi endi bu oyatni birinchi tafsiri yazidu fil xolqi ma yasha deganda ikkinchi tafsiri bor aynan maloikalarni xalqida emas butun borliqdagi xalqda yani maxluqlarda olloh xohlagan ziyoda qilaveradi narsalarni bunda go'yoki yuqoridagi farishtalar haqida ikkita uchta to'rtta qanotli deganda nega degan savolga javob bo'lyapti nega ikkita uchta qanoti bor to'rtta qanoti bor har xil desa chunki olloh xohlaganini ziyoda qiladi shunga o'xshab boshqa maxluqlarni ham olloh xohlaganini ziyoda qiladi masalan bir jonivorlarni qarasangiz sudralib yuruvchi oyog'i yo'q ilonlar bir jonivorlarga qarasangiz insonga o'xshagan ikki oyoqli bir jonivorlarga qarasangiz to'rt oyoqli bir jonivorlarga qarasangiz sakkizta oyog'i bor hasharotlar sakkiz oyoqlar bir jonivorlarga qarasangiz qirqta oyog'i bor hasharotlardan yuzta oyoqlisi ham bor ikki yuztalab oyog'i bor hasharotlar bor ana yani shu yazidu fil ma yasha degani olloh yaratayotgan maxluqlarni xohlagan narsasini ziyoda qilaveradi albatta u hikmati bor bizga tushuna tushunmasakda o'sha masalan ikki yuzta oyog'i bor hasharot nimaga kerak deb o'ylaymiz biz lekin kerak o'sha hasharot unga ikki yuzta oyoq ham kerak ekan shuning uchun yaratib qo'ygan lloh qanotli hasharotlarga ham qarasangiz ham shunaqa odatda ikkita qaronti bo'lsa aksar narsalarni lekin hasharotlarda <muchas> qarasangiz to'rtta qalonti bo'ladi masalan ninacjhini qarang to'rtta qaloti bor ikkitadan ikkitadan hatto shoxiga qarasangiz hayvonlarni karkidonni qarasangiz bitta shoxi bor ana shunga o'xshagan hayvonlar va bir hayvonlarga qarasangiz ikkitadan shoxi bor ana shu yazidi filol yasa va ko'z ham shunday bizda ikkita ko'z bor ba'zi hasharotlarga qarasangiz o'rgamchilar to'rtadan yoki sakkiztadan ko'zi bo'ladi ehtimol undan yani. ham ko'p ko'zlari bo'ladi mana chivinlarga qarasangiz yuzlab xullas bu juda judayam keng buni oyatni har xil misollar keltir bo'ladi xalqida ana shunday xohlagan narsasini olloh ziyoda qilaveradi albatta olloh barcha narsaga qodirdur butun olam ana shunday evolyutsiya bilan unda narsalar ko'payib boraveradi evolyutsiyani esa olloh boshqaradi yazid degan ana shu evolyutsiya ko'payib boraveradi bizda o'sha şey, darvin nazariyasidan farqimiz evolyutsiyada mana shu ularda o'zidan o'zi bir narsa boshqa narsaga aylanib ketaveradi bizda de, unday um, emas yazid olloh ziyoda qiladi keyingi oyatda olloh boshqaruvda yolg'izligi gapiriladi ikkinchi oyatda aytadi الله insonlarga nimaiki rahmatini ochib qo'ysa uni ushlab turuvchi yo'q endi va nimaiki narsani ushlab qolsa uni ollohdan so'ng qo'yib yuboruvchi yo'q olloh o'zi azizdir hikmatlidir bu oyatni yuqoridagi oyatlarga bog'liqligi bor albatta buni tushunarli bo'lishligi uchun o'zimiz tilda aytsak oyatni go'yo shunday bo'lyaptiki allohga ham bo'lsin farishtalarni yaratgan osmonni yerni yaratib undan keyin farishtalarni yaratgan farishtalarni elchi qilib qo'ygan ularga qanot berib shu osmonu yer o'rtasida suzib yuruvchi qilib qo'ygan va keyin o'sha farishtalar orqali o'z rahmatini ba'zi odamlarga olloh ochib bergan ularni payg'ambar qilgan farishtalar orqali endi eng katta ollohni rahmati mana shumi payg'ambarlik uni hech kim ushlaolmaydi olloh chunki ochib qo'ygan uni agar ushlayman desanglar payg'ambarlikni to'xtatib qolaman payg'ambarga vahiy kelishligini desanglar bekor qilasizlar foydasi yo'q go'yoki mavzu shunga olib oliborilyapti ya'ni quraysh rasululloh sallallohu alayhi vasallamga kurashardi olloh oyatda shunday olib kelyaptiki qurayshga olloh ochib qo'ydi buni rahmatini payg'ambarga unga kurashish befoyda hech kim uni to'xtatolmaydi to'xtataman desanglar tarixni qaranglar qani to'xtatish olganmi masalan firavn u bildi ollohni rahmati kelayotganini ya'ni muso alayhissalom kelayotganligini hammani bolasini o'ldirdi to'xtat oldimi yo'q olloh ochib qo'ygan rahmatni ushlovchi yo'q o'zini uyida katta qili balki ana yani shu ma'noga olib borilyapti oyat hozir sizlar ham xuddi shunday qurayish ollohning rahmatini rasululloh sollallohu alayhi vassallamni u kishiga kelgan vahiyni kurashib yo'q qilaman deb o'ylamanglar olloh va'da qildi rasuliga nusrat beraman dedimi berdi nusrat kim to'xtatib qololdi uni an abu jahl abulahbla bo'lib ketdi hammasi xuddi shungdek qiyomatga qadar rasulullohni izidan yuradiganlarga ham alloh va'da qildimi dinni saqlayman deb nusrat beraman dedimi befoyda ularga kurashish olloh ochib qo'ygan rahmatni to'xtatib bo'lmaydi na dunyoviy rahmatni na oxiratga tegishlik rahmatlarni to'xtatib qo'yib bo'lmaydi ana shu ma'no ko'p qur'onda urg'u beriladi anom surasining o'n yettinchi oyatini qarang ahzob surasining o'n yettinchi oyati fath surasining o'n birinchi oyati yunus surasining bir yuz yettinchi oyati va hokazo o'nlab oyatlarda keladi olloh ochib qo'yganini yopuvchi yo'q ushlab qolganini qo'yiyuboruvchi yo'q hadislarda ham ko'p o'rinlarda zikr qilindi bu va namozda har kun har namozda takrorlashimizga mana yani shu narsalarga ishora berildi masalan imom muslimda kelgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam rukudan turganlaridan keyin olohdeb duo qilardilar aynan ana shu ma'no ollohim sen berganingni man qiluvchi yo'q sen man qilganingni beruvchi yo'q namozdan keyin ham la illaha illahlohu ahdahula sharikalahni aytib keyin davomida mana shu zikrni aytishlik joriy qilingan imom ahmad rivoyatida keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam namozdan keyin mana manashu zikrda aytadilarl ollohim berganingni man qiluvchi yo'q man qilganingni beruvchi yo'q nimaga bu darajada ko'p takrorlanadi qur'onda va sunnatda bu narsa insonlar chunki ko'pincha ko'rasiz hayotda shu narsaga e'tiqod qilolmaydi ha endi baribir lekin endi deyveradi insonlar ha olloh bersa bo'ldi hech narsani to'xtatib qololmaydi deb e'tiqod qilolmaydi agar mo'minga shu aqida kirsa insonda mumkin emas degan gap yo'q bo'ladi chunki allohni qudratiga nima mumkinemas hamma narsa mumkin ollohni qudratiga ana shu aqida kiradi insonga hech qanaqangi dunyoviy to'siqlar uni to'sib qololmaydi buni tasdig'ini mana shu aqida o'rnashgan zotlarda ko'rdik masalan muso alayhissalom qarang bani isroil bilan fir'avndan qochdilar dengizni oldiga borib urildilar bai isroilni hali shu aqida kirmaganedida shuning uchun ham shunday qarashdida endi mumkin emas deb o'ylashdi oldida dengiz orqada dushman tamom bo'ldik muso alayhissalom esa shunda kalla deganlar hech qachon unday emas robbim men bilan ya'ni unga hamma narsa qudratida mumkin o'zi menga yo'l ko'rsatadi dedilar alhamdulillah chiqib ketildimi vaziyatdan chiqib ketildi iloji de. yo'q degan narsani o'zi yani bo'lmaydi mana olloh rahmatini jo'nataman dedimi ushlab qolmaydi hech kim rasulullohni siyratlariga qarasa ham xuddi shunday g'orda yotganlarida abubakr roziyallohu anhu o'yladilarki qo'lga tushdik lekin olloh rahmatini chiqarib qo'ysa uni ushlovchi yo'q ekan rasululloh sollallohu alayhi vasallam la tahzan dedilar olloh biz bilan xafa bo'lma chiqib ketdilar vaziyatdan sahobalar siyratda qarasaka bu faqat payg'ambarlarga emas fors fathidan keyin holid valid roziyallohu anhu askarlarni olib shomga o'tishliklari kerak edi shomga o'tishlik uchun ikkita yo'l bor birinchisi rum imperiyasi orqali o'tishlik albatta bu xatar dushmanni ichidan dushmanni urush qilishlikka borib bo'lmaydi ikkinchisi fors sahrosidan kesib o'tish kerak bu ham xatar chunki bunda suvsizlikdan askarlar halok bo'lib ketishligi mumkin shunda ana shuni tanladilar aksar odamlar u kishiga buni maslahat bermadi bu ochiqchasiga askarlarni halokatga tiqishlik dedi لكن خالد رضي الله عنه لم يشتري كينجا بلا ربع، شنو كيلتا هازر؟ انا اين مانش ايه التعقيد؟ كل شيء يتكلم لك عباد الله وفي سبيل الله وعلى طاعه خليفه رسول الله لا يختلفن هديكم ولا يضعفن يقينكم واعلموا ان المعونه تاتي على قدر النية والاجر على قدر الحسبة ان المسلم لا ينبغي له <manyolga> biz ollohni bandasimiz deganlar va ollohni yo'lida yuribmiz o'ynab yurganimiz yo'q ya'ni va rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xalifasining toatida yuribmiz ya'ni abu bakar roziyalohu anhu sizlarni birortalaringni yo'li ixtiloflashmasin va ishonchinglar zaiflashmasin bilinglarki yordam niyat miqdoricha keladi deganlar va ajr istagan miqdorcha ajr keladi musulmon odam tushib qolgan hech narsasida g'amga botib o'tirmaydi deganlar albatta ollohning yordami bor ekan u bilan musulmon odam hech narsada o'ylanib o'tirmaydi deganlar shunday azmi qaror bilan mana olloh bersa man qiluvchi yo'q degan aqida bilan sahoroaga olib kirdilar shuncha askarlarni alhamdulillah o'tib ketdilar hech kim o'lmadi ko'ryapsizmi demak ana shu aqida kirsin uchun qur'onda va sunnatda va har namozda bizga mana shu zikr joriy qilingan bersa hech kim man qilib qololmaydi man qilsa agar olloh birovni malomat qilmang hech kim sizga berolmaydi sendan bo'ldi sen bermading deyishni foydasi yo'q siz demak ollohni rahmatiga noloyiq ekansiz shuning uchun bermadi o'zizni to'g'rilang deydi rahmatga loyiq bo'ling agar olloh berishi kerak bo'lganda hech kimsa sizdan uni to'sib qololmasdi shundan hamma narsa tuzaladi insonni hayotida qo'rqoqliklar ketadi yo birov malomat qilish birovga kuyunchoqlik hasadgo'ylik ketadi chunki olloh bermadi menga unga beribdi deydi inson agar menga kelish kerak bo'lganda hech kim uni man qilib qololmasdi deydi hamma hamma muammolar yechilib ketadi ana shuning uchun olloh oyatni o'zining aziz va hakim ismi bilan yakunlayapti aziz degani uni qudratiga hamma bo'ysunadi beraman dedimi hech kim to'xtat olmaydi bermayman dedimi hech kim uni qo'lidan torti ololmaydi hakim degani bo'lsa kimga bergan bo'lsa hikmati bilan bergan kimdan to'sib qolgan bo'lsa biror rahmatini demak u noloyiq o'shaning uchun undan to'sib qolgan agar inson agar shu oyatni yana aqida tutsa hayotida tushgan har qanday mehnatlar ya'ni imtihonlar unga minhatga aylanadi ya'ni ne'matga mehnat bo'lmaydi minhat ya'ni ne'mat bo'ladi hammasi buni ham qarasak payg'ambarlar siyratida va ulamolar siyratida topamiz masalan ibrohim alayhissalom olovga otilyaptilar qarang mehnatmi bu ya'ni sinov mehnat lekin minhatga aylanib qoldi minhat va ne'matga ala ibrohim dedi lloh ibrohimga salqin salomat bo'lgin dedi olovni ichidan tirik chiqib keldilar haqiqatda mana olloh insonga ochib qo'ygan rahmatni ushlab qoladigan odam yo'q ekan olovni ichidan tirik chiqib keldilar kafga qarang mehnatga tushdimi ular sinovga tushdi qochdi zolim podshohdan g'orga kirdi g'orda nima bor deysiz g'or hech vaq yo'q minhat ko'rinishidan mehnat ya'ni sinov g'orda yashashni o'zi bo'lami lekin ana shu aqidani tutgandi ular minhatga aylandi ya'ni ne'matga aylandi uch yuz yil olloh ularni uxlatib qo'ydi ularni chapparib o'ngarib quyosh tegirib atroflarida aylantirib chirib ketmaydigan qilib uch yuz yildan keyin qaytadan uyg'otdi ularni olloh rahmatini ochib qo'ysa ushlaydigan odam yo'q ekan ular ham ana shuni so'ragan edida robbanti o'shalarni duosi ana shu duo kaf surasida keldi ey robbimiz o'z uz huzuringdan bizga rahmat ber degani rahmat berdi yani hech kim ushlab qololmadi g'orda yotgan bo'lsalarida rahmatda yotdilar yusuf alayhissalomni qarang rahmatda yotgan hollarida mehnatni minhatga aylantirdilar u kishi ham qamoqda yotibdilar mehnat bu lekin minhaga aylandi qamoqda hamma u kishini yaxshi ko'rdi odamlarni da da'vat qildilar u kishini qo'lida qancha odam tavidni tushundi hozir ham xuddi shunaqa <laughs> bo'ladi ulamolar siyratiga qarasangiz ular qamoq mehnatini minhatga aylantirgan bo'ladi ne'matga ularni qamagan odamlar ko'rinishdan işte rahmatni ichida yurgan bilan azobni ichida yurgan bo'ladi ular o'zi qamoqda o'tirib ko'rinishdan işte azobda o'tirgan bilan rahmatda o'tirgan bo'ladi ularni qamaganlar qanchalik <türk> tansiq taom yemasin mazasini sezmaydi demak olloh agar insonga rahmat bermasa ana shunaqa bo'lar ekan yeydi ichadi lekin sezmaydi ular qamoqda qattiq non yeydi lekin o'shani mazasini sezadi demak olloh rahmatini ochib qo'ysa bir inson uni qamoqda ushlab turgan bo'lsa ham kirib kelaverarekan qattiq nondan ham ularni qamaganlar yumshoq joyda uyqusini top olmaydi bu qamoqda yotganlarni qarasangiz qattiq yerda maza qilib uxlaydi olloh rahmatini ochib qo'ysa qamoqda ham hech kim ushlab qololmaydi ekan u rahmatni agar olloh yopib qo'ysa qanchalik uni sabablarini hosil qilsa ham inson muhayya olmaydi ekan yoki oilasida ham qarasangiz xuddi shunday ko'rinishdan bir musulmon qamoqda yotsa olloh yo'lida yurib oilasidan ayrilgan lekin u oilasini haqqiga oilasi uni haqqiga duo qilgan bir birini sog'ingan intilgan yaxshi ko'rgan uni qamab o'tirgan odamlarni qarasangiz oilasini bag'rida o'tirgan bo'lsada lekin olloh rahmatini to'sib qo'ygan oilasi oy, jahannam bo'ladi birga hammasi jamul jam lekin bir biridan halovat top olmaydi muso alayhissalomni ham qarang mana yoshliklarida beshikni ichida daryoda oqib ketayotganda ollohni rahmatini topdilar fir'avn hammani bolasini o'ldirib yotibdi lekin muso alayhissalom beshikni ichida tovutda daryoda allohni rahmatiga qarab ketyaptilar hech kimsa yordam berganligi yo'q onasi ham hech narsa qilaolmagan qarab turgan faqat opasi ham xuddi shunday hech narsa qilolmagan qarab turgan qayerga borar ekan ko'ryapsizmi agar alloh rahmatini ochib qo'ysa deyapti ana shunaqangi bir insonga u qanaqa rahmat bo'lishidan qat'iy nazar kichkina katta diniy dunyoviy oxiratga tegishli rahmatlar hammasi fala uni ushlovchi yo'q butun dunyo bir bo'lib uni ushlab qolamiz desa ham ushlab qololmaydi mo'minga ana shunaqa taqdirda olloh bizib qo'ygan shuni aqida tutish kerak degan aksi esa vaai nimaniki olloh ushlab qolsa butun dunyo uni muhayyo qilib bersa ham unda ma'no mantiq lazzat rohat rahmat bo'lmaydi hech qachon uhun uni ollohdan keyin qo'yib yuboruvchi yo'q va hual azizul hakim olloh azizdir hakimdir eng muhimi inson ana shu rahmatni rahmatni bilishida ekan qancha odamlar borki rahmat ichida turgan bo'ladi o'zini azobdaman deb o'ylaydi shuning uchun ham endi keyingi oyatda olloh ana shu rahmat ne'matlarini eslashlikka buyuradi nonko'rlik qilmanglar ne'mat ichida turib o'zinglarcha azobni ichida turgandek his qilib o'zinglarni bechora sanamanglar mana aytadi qarang keyingi oyatdayayuha <hâl> min min La ilaha illa huwa fa anna ey insonlar ollohni sizlarga bergan ne'matlarini eslanglar ollohdan boshqa xoliq bormi sizlarga sizlarni samo va yerdan rizqlantiradigan undan o'zga haq ma'bud ma iloh yo'qdir qayerga qarab burib qo'yilideyapsizlar endi mana ollohni sizlarga bergan ne'matlarini eslanglar ey insonlar deyapti ne'matni eslash birinchi uni yuqorida aytganimizdek e'tirof etish qalbda inson ne'matda turib o'zi lekin nonko'rlik qilib azobda turgandek qilib nolaverishlik emas mana inson qarasangiz ko'pincha hayotda shunaqa qilib qo'yadi ne'matda turadida nonko'rlik qilib o'zini azobda turibdi deb o'ylaydi masalan bir inson ilm yo'lida yuribdi tolib ilm ne'matdami ne'matda shunda u odamga qarasangiz dunyo topayotgan odamlarga qarab ba'zan havas qiladi shu biz ham bir ish qilsaklik deydi tirikchilik qilsak ana shu ne'matda turib uni eslamay ne'matni orzu qilish degani u ne'mat emas dunyo topishlik uni olloh hammaga ham beraveradi u ne'mat ehtimol balo u orzu qilnaydigan narsa emas sen allohni senga bergan ne'matini esla deydi yani. yoki ya bir odam hijratda yuradi qarasaniz ne'matda yurgan bo'ladi erkin ozod hur shuni eslamaydi ya'ni e'tirof etmaydida qachon vatanimga borar ekanman sog'indim vatanini deb bir kun ketib qoladi vataniga ne'mat deb o'ylaydi vatanidan keyin boradi ne'matni ko'radi baloni ana shunaqangi narsalarda inson birinchi o'rinda ne'matligini shuning uchun tan olib e'tirof etishligi kerak alaykum olloh sizlarga bergan ne'matni eslanglar kambag'allik ham xuddi shunday ne'mat dunyo kelishligi u ne'mat emas ne'mat u sahobalar hayotida qarasak hattoki ko'ramiz tasdig'ini sahobalar ham dunyo yo'q payti kambag'al payti masjidda yotib yurardi uyi yo'q edi kiyimi yo'q edi o'lsa kafallanadigan kafani yo'q edi mana qarang lekin hech qaysi bir biri bilan bir, bir, urushmagandi ne'mat bo'lganmikan o'sha hayot ne'mat bo'lgan ekan keyin dunyo keldi bo'ldi xilofotlar davlatlar tiklandi ko'rinishidan jön bu ham xo'p ne'mat lekin baribir uni zimnida dunyo kelgandan keyin bu bir balo ham bo'ldi u ana shuni deb urush bo'ldi sahobalar o'rtasida xilofotlar talash bo'ldi imperiyalar talash bo'ldi endi boshqalarda boshqalarni alo deyapmiz shuning uchun siz har qanday turgan holatingizni tahlil qiling ne'matda turgan bo'lishingiz mumkin ehtimol o'zizni bechora sanab o'tirgan bo'lsangiz ham bir hayotlarni orzu qilib o'tirgan bo'lishingiz mumkin lekin qarasangiz orzu qilib o'tirgan hayotingiz u nehmat bo'ladi sizga birinchisi ne'matga shukurni xullas mana o'zko'ru uni eslayglar shuni e'tirof etinglar keyin tilda odamlarga ana shuni tushuntirish o'zingiz ham shukur qilib alhamdulillah hozir ne'matda o'tiribmiz deb ikkinchi ko'rinishdagi ne'matni zikr qilish ana shunaqa bo'ladi va alloh taologa hamd sano tasbehlar aytish uchinchisi amal qilish bilan bo'ladi ne'matga shukur qilish uni eslash ya'ni olloh buyurgandek qilib ibodatlarni qilish keyin aytadiki aytadikisamo va yerdan sizlarni rizqlantiradigan ollohdan bo'lak xoliq bormi ikki narsaga urg'u berilyapti bu yerda xoliqligi ollohni va roziqligi ollohni biz doim bir misol keltiramiz bugun bir firma tasavvur qiling kompaniya bir mahsulot ishlab chiqarsa keyin boshqa odam chiqsada o'shani meniki deb davo qilsa men ishlab chiqaryapman buni desada u ham uni o'g'irlab olib ishlab chiqaraversa tabiiyki birinchi ishlab chiqargan haqiqiy firma o'shanda chiqib ogohlantiradimi soxtakorlardan ehtiyot bo'ling haqiqiysini oling mana qalloblarga aldanmang deb ogohlantiradi va qalloblarni kerak bo'lsa sudga beradi qarab o'tirmaydi uni mahsulotini o'zlashtirib olishganligiga vaillahi <laughs> masalal ala olloh taolo ham qur'onda yuzlab oyatlarda soxta ilohlarga aldanmanglar deydi mana men haqiqiy ilohman dalil men yaratganman deydi men rizq beraman deydi endi sizga savol deyapman o'shanda agar boshqa ilohlar ham yaratgan bo'lganda shuncha yillardan beri chiqib men ham yaratganman deyish kerakmidi yo'q bu yerda olloh faqat meniki deb to'g'ri aytmayapti deyish kerakmidi qani u ilohlar eshitmayaptimi ollohni chaqirig'ini karmi ular kar bo'lsa iloh bo'ladimi ko'rmi ular ko'r bo'lsa iloh bo'ladimi bilmaydimi ular bilmasa iloh bo'ladimi ana shu javob qilmayotganligi o'sha ilohlarni dalilki ollohdan boshqa iloh yo'q shuning uchun ham olloh holiqligi roziligini dalil qilyapti nimaga la ilaha illahu ekanligiga mana undan o'zga iloh yo'q deyapti qayerga qarab burilib ketyapsizlar endi yana shundan keyin ham ana shu oyat ochiq dalil mana tavhidni rububiyat va ulug'iyat rukunlari borligiga qarang olloh holiqligi roziqligini dalil qilyapti nimaga la ilaha illallohga bu nima degani ochiqdan ochiq açık, rububiyatni ulug'iyatga dalil qilish degani işte buni ko'p ko'p o'tyapmiz hali yana ko'p o'tamiz rububiyat nima degani yaratuvchilik rizq beruvchilik va hokazo ulugiyat bo'lsa uni o'ziga yolg'iz sig'inilish degani endi qarang oyatda shuni olloh savol bilan boshladi hal bormi dedi biror yaratuvchi ollohdan boshqa yoki rizq beruvchi sizlarga savol bilan boshlaganining sababi buni kofirlar e'tirof etardi yo'qligini bu uslub o'zimizni o'zbeklarda ham borda senga masalan mendan boshqa kim yordam berdi senga mendan boshqa kim g'amxo'rlik qildi deysiz shunday deyotganigizda o'sha siz koyiayotgan odamingiz bu narsalarni e'tirof etib turgan bo'ladi shuning uchun shunaqa deb mana bu yerda ham qarang makkani mushuklari ollohni xoliq deb ollohni roziq deb e'tirof etib turgan bo'lgan shuning uchun ularda olloh bormi boshqa xoliq bormi boshqa roziq deb koyiyapti ularni ammo e'tirof etib musulmon bo'lmagan chunki ular ikkinchi rukunini amal qilmagan taved uki ulug'iyat rukunini ya'ni allohni sig'inishda yolg'iz o'zigagina sig'inish kerakligini shuning uchun olloh ularni yani ana shu e'tirof etgan juzlari bilan e'tirof etmagan juzlariga chaqiryapti rububiyat bilan ulug'iyatga mana aytyaptiki xoliq roziq degandan keyin la ilaha illahu deyapti a endi bo'ldida boshqa xoliq rozi bo'lmagandan keyin boshqa iloh ham bo'lmasligi kerak kerakdeyapti qayerga qarab burilib ketyapsizlar endi yana <laughs> nimaga ya'ni boshqa holiqmas rozi qmaslarni iloh qilaverasizlar olloh yaratsin olloh rizq bersin shukuri boshqaga bo'lsin bo'lsinun qanaqangi taqsim bu endi to'rtinchi oyatda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga tasalli bildiradi olloh agar ular sizni yolg'onchiga chiqarishayotgan bo'lishsa sizdan avval qancha payg'ambarlar yolg'onchiga chiqarilgan ishlar hammasi allohga qaytarilinadi ya'ni hech xafa bo'lmang degani hech ajablanmang nimaga men ularni haqqa chaqirsam ular meni yolg'onchi kazzob deb o'tiribdi o'zi shunaqa bo'ladi a ular allohni yolg'onchiga chiqarib turibdi mana qarang unga tuhmat qilyapti kitob tushirmagan payg'ambar jo'natmagan yolg'izemas deb endi payg'ambarni yolg'onga chiqarish ularga nima bo'libdi hech ajablanmaslik kerak degan ana yani shu uslubi da dalilki inson biror bir holatga qiyinchilikka tushsa o'zidanda qiynalganlarni eslash kerak ana shunda yengillaydi insonga bu mana hozir siz yolg'onchiga chiqarilgan bo'lsangiz sizdan qancha qancha boshqa payg'ambarlar yolg'onchiga chiqarilgan deyapti olloh va yoki masalan boshqa bir imtihonlarda ham sinovlarda bir odamni bir oyog'i yo'q masalan qancha odamlar bor qo'li ham yo'q bir odamni yoki bir a'zosi kasal qancha odamlar bor shol deb işte masalan umuman hech narsaga yaramaydi inson bir imtihonga tushganda o'zidan boshqa qancha odamlar ham shunaqangi imtihondaligini eslashligi kerak ana shunda bu yengil lekdi insonga mana olloh hozir shu usudni rasuliga tasalli bildiryapti endi savol tug'iladi o'zi nimaga o'zi shunaqa bo'ladi rostdan ham har doim payg'ambarlar kelsa odamlar ularni kazobb kutib oladi ulardan keyin ham xuddi shunday payg'ambarlar izdoshlari ulamolar da'vatchilar kelsa odamlar kazob kutib oladi chunki payg'ambarlar qachon keladi o'zi bir jamiyat buzilib ketadi ollohni unutib boradi aksari ana shunda ularni to'g'rilab bu jardan ogohlantirishlik uchun jahannamdan payg'ambar keladi endi o'shanaqangi jarga qarab ketgan millatni ogohlantirish uchun kelganda payg'ambar tabiiyki u millat jaholatga botib ketganligi uchun payg'ambarni kasob kutib oladi hech qachon uni boshidan gul sochib kutib olmaydi payg'ambarlar odamlar isloh zamonida kelmaydiku uni odamlar kazzobemas deb kutib olsa odamlar buzilgan zamonda keladi ana shuning uchun tabiiy deyapmiz kazobni kutib oladi qiyomatdan avval ham shunday bo'lishligini rasululloh allallou alayhi vasallam hadislarda bashorat berganlar qiyomatdan avval yoki dajjoldan avval ham ana shunaqangi aldovchi zamonlar bor rostgo'y yolg'onchiga yolg'onchi rostgo'yga omonatdor xoyinga xoin omonatdorga chiqariladi deganlar demak har qachon fasod urchigan jamiyatda rostgo'ylar yolg'onchi bo'ladi yaxshilar yomon deyilinadi bu insonga katta bir tanbeh bo'lishi kerak hozir ham masalan insonlarga xohlagan ko'cha ko'yda yurgan insoningizga to'xtatib savol bering insoniyat bugun yer yuzida ommatinin olganda yaxshimi yomonmi har qanday farosati bor odam aytadiki bugun odamzod yomon bo'lib ketdi deydi aksari ya'ni yaxshilar kamayib ketdi deydi ha unda ana shu odamga ayting unda sen e'tirof etyapsanki yaxshilar kamayib ketdi degani biz payg'ambarlar keladigan zamondagi zamondagi yashayapmiz ekan hamma yoqda kazob mutaham bosib ketgan zamonda va shunga binoan endi payg'ambar kelmasada lekin o'sha payg'ambar yo'lida yurgan ulamolar da'vatchilar kazzob deb kutib olinayotgan zamonda ekanmiz biz demak xuddiki payg'ambarlarni kazzob deb kutib olingandek nimaga unda shunga qaramasdan yana o'sha payg'ambarlarni izdoshlarini kazzob deganlarga ergashib ketyapsan qo'shilib ha kazzob desa kazzob ekan deb o'ylab ko'rmaysanmi payg'ambarlarni ham kazzob deb kutib olganku shunaqangi fasod jamiyatlar hozir ham biz ham ularni izdoshlari bo'lganlarni shunaqa qilib kazzob deb kutib olmayapmizmi deb o'ylab ko'rmaysizmi jamiyat buzildiku ana shu narsani inson tushunadi mana shu oyatlarda agar sizni yolg'onchiga chiqarsa deyapti olloh bu ilohiy yani sunnat sizdan avvalgilarni ham -de payg'ambarlarni yani. yolg'onchiga chiqarilgan ishlar ollohga qaytiladi deganligi torja umr bir qiroatda tarji umr deb kelgan yani, ikkalasi ham to'g'ri buni bir ma'nosi bu yerda oyat shu bilan yakunlanayotganligini kim kazzob kim rostgo'yligi olloh huzuriga qaytgandan keyin bilinadi degan dunyoda ham bilinadi lekin mayli kimlardi o'zini bilmaslikka savol o'tib ketadi dunoda jo'jani kuzda sanaymiz deydi bir o'zimizda maqol bor shunga o'xshab kim kazzob kim rostgo'yligini ertaga qiyomatda sanaymiz ollohga qaytyapti hamma ishlar yozilyapti hammasi kim kimni kazzob deyapti kim kimni xoin deyapti kim yolg'onchi hammasi olloh huzuriga qaytilingandan keyin bilinadi keyingi oyatda olloh yana butun insoniyatga ogohlantirish beradi makki suralarini madaniy suralardan farqlaridan biri aytdik makki suralarida yayuhalladina amnu deb emas odatda ya ayuhannas deb xitob keladi mana ikkinchi xitob hozir bu oyatdagi ya yaayuhannas deb kelyapti madaniy suralarida yayuhalladina amanu deb keladi iymon keltirganlar degan olloh aytyaptiki ya inna vadallohi haqqun ey insonlar ollohning va'dasi haqdir u nima ya'ni qiyomat qayta tiriltirilish degan e'tibor bersak uchta narsaga urg'u berildi hozir shu o'ringacha birinchisi ulug'iyat tavhidiga ikkinchisi risolatni tan olinishlikka uchinchisi qayta tirilinishlikka chunkik makkada aksar to'polon mana shu uch narsani ustida edi ollohni yolg'izligiga ishonmasdi ular va payg'ambarga ishonmasdi qayta tirilishga ishonmasdi ana shuning uchun aylantirib o'rgiltirib mana shu masalaga olib borilaveradi oyatlar makka suralarida allohning vadasi haq deganda maqsad nima ekan qiyomat va'dasi haq sizlarni hayoti dunyo aldab chalg'itib qo'ymasin ya'ni qiyomatdan va aldoqchi ham alloh bilan sizlarni aldab qo'ymasin u aldoqchiki shayton shuning uchun ham keyingi oyatda oltinchi oyatda inna shaytona deb turibdi davomida demak insonni qiyomatga tayyorgarligini ko'rishligidan ikki narsa chalg'itar ekan birinchisi hayot dunyo ikkinchisi shayton haqiqatdan voqelikni qarang odamzod mana shu ikki narsadan boshqasi bilan adashmaydi shu ikkita omil insonni ollohdan chalg'itadi oxiratdan chalg'itadi haqni tan olmasdan yuqoridagidek payg'ambarlarga qarab kazobsan degandek bugungi kunda ham da'vatchilarga qarab kazobsan deb turgan odamlarni qarang ana shu ikkita narsani ularda topasiz chunki ularni ajdodlari shunaqa qilib payg'ambarlarga qarab kazobsan deb turganda shu ikkita narsa ularda bo'lganligi uchun u nima birinchisi hayot dunyoga aldanib qolgan bo'ladi masalan tinchligini yo'qotishni istamaydi ularni o'zi og'zini ham eshitasiz tinch o'tir deydi bu um, hayot dunyoga aldanib qolish degani biz notinch bo'lsakda oxiratimiz tinch bo'lishi kerak ularga esa yo'q oxirat razvoz chiqib ketsa chiqib ketsin tinch o'tir dunyoda ya'ni ana shu hayot dunyo ularni aldab qo'ygan haqqa ergashmaydi nima uchun chunki haqqa ergashsa notinchlik bo'ladi haqqa ergashsa ishidan ketadi odamlarni ichida gap so'zga qoladi malomatga qoladi xullas hayot dunyo ne'matlaridan mahrum bo'ladi haqqa ergashsa haromxo'rlik <laughs> qilib yurolmaydi va dunyo <laughs> hayotida <laughs> zebu ziynatiga botib yashaolmaydi qiynaladi hijrat qilishga qochib ketishligiga to'g'ri keladi shuning uchun jihodni yomon ko'radi <laughs> hijratni yomon ko'radi ana shu birinchi sabab ekan insonni haqni yomon ko'rib uni ko'tarib kelgan insonga qarab kassob deyishligining sababi chunki hayot dunyo uni aldab qo'ygan bo'ladi deb ikkinchi sababi g'arur <laughs> aldo shayton alloh bilan ularni aldab qo'ygan bu nima degani aldoqchi shayton olloh bilan aldagan uni har xil ko'rinishi bor birinchisi aldoqchi shayton uni har xil fisqi fasodga botirib fosiq o'zi qarasangiz haromxo'r yegan narsasini taqvo qilmaydi ichganini taqvo qilmaydi kiyganini taqvo qilmaydi gapida so'zida nazarida hech narsa taqvo qilmaydi yana alloh bilan aldanib nima deydi allohim kechirimli ha biz ham musulmonmiz qaay avliyo bo'lmasakda deb o'zicha o'zi olloh bilan aldanadi ana shu olloh bilan aldanish degan buni ma'nosi mana yana bir oyat tasdiqlaydi arob surasining bir yuz oltmish to'qqizinchi oyatida keladi qarang olloh aytadiki solih bir ummatdan keyin shunday bir ummat qoldiki deydi ular kitobni meros oldi ya'ni ular ham o'zlaricha man o'zini musulmonman deb o'ylaydi keyin lekin bu dunyo arzimas matohini ular o'sha kitobni evaziga oladilar degan yani. va yana bizni mag'firat qilinadi deb o'ylaydilar deb aytadilar ya'ni dinini deb dunyosini deb dinini sotadida deyapti arzimas matoh uchun dunyosini deb dinini sotadida yana nima emish ollohni kechirarkan biz kechiriladi deydilar subhanalloh bu qur'onni oyati arof surasini bir yuz oltmish to'qqizinchi oyati bugungi kundagi qalbi tozalarni gapini ayni o'zi emas bu ha biz ham musulmonmiz meni ham qur'onim bor uyimda deydi lekin sotib qo'ygan arzimas dunyoni evaziga i̇şte ichidagi biror ahkomiga amal qilmaydi o'sha dunyosidan ayrilib qolmasligi uchun yana ham kechirimli deydi sizlar juda qiyinlashtirib yuboryapsizlar deydi aynan shu g'orohum billahil g'orur degani olloh bilan ularni shayton aldab qo'ydi ollohim kechirimlilik deyish bilan yani. mayerda bo'lishi kerak va oh, hokazo o'zimiz bilgan gaplar ikkinchi ko'rinishi olloh bilan aldanishlikda olloh ularni ajdodlariga katta bir martabalar bergani bilan aldanish o'zini haq yo'lda deb o'ylab buni yahud nasorolarda ko'rdik alloh qur'onda aytdi yahud nasorolar aytadiki biz allohning bolalarimiz va sevgilisimiz deydi nimaga endi shunga desangiz ha ular ham shuning uchun allohni sevgilisi ekan u o'tmishda ajdodlari ollohni haqiqatdan yaxshi ko'rgan nimalari bandalari bo'lganda endi yani shuning uchun bular ham ollohni erkatoy farzandi emish va sevgilisi ekan bu illatni ham qarasangiz haqiqatdan hozir ham ko'p odamlarda topasiz din desa nimani tushunadi ajdodlarimiz al buxoriylar bo'lgan ajdodlarimiz at termiziylar bo'lgan faloncha xonlardanmiz biz degan narsani ho'p olloh ajdodingga beribdi o'shalarni bu degani senga ham berdi degani emas amal qilmasang ana shu alloh bilan shayton ularni aldab qo'yishligi ikkinchi ko'rinishi uchinchi ko'rinishligi alloh bilan aldab qo'yishlikni insonga shayton o'zini juda chuqur mulohazalik qilib ko'rsatadi ya'ni inson o'zini juda uzoqda ko'raydigan deb o'ylaydi shaytonni unga aldashligidan shunaqa qilib keyin aldanib qoladi ollohdan buni misoli shayton odam alayhissalom bilan havvo oldiga bordida sizlarga men aytaymi nega olloh jannatda mevalarni o'sha yeyishdan qaytardi dedi chunki sizlar agar bu mevani yesanglar farishtaga aylanasizlar va jannatda mangu qolib ketasizlar deb aldadi shunda olloh aytadiki g'urur bilan ularni ana shu aldoqchilik bilan aldadi yo'ldan o'dideydi shunda odam alayhissalom endi olloh kishini kechirgan albatta lekin ibrat uchun aytyapmiz o'zlari uzoqda o'ylagan kishi bo'lib mevani shu jannatda uzoq qolib ketish uchun yoki shu parishtaga aylanish uchun kelajakni o'ylab shu mevani yedilar shu bizga bir ibrat berdiki shayton ana shunaqa aldaydi odamni uzoqni o'ylasang hozirga qarab hukm qilma erta bor axir ko'pincha mana haqni yoqtirmayotganlar ham aynana shundan aldanadi odamlarga qarab ularni haqdan chalg'itib men seni ertangni o'ylayapman hozir jo'yna bo'lib ketasan ertaga boshingga bitta balo keladi sen mana yerda kelajagingni o'ylayapman men oilangni bag'rida bola chaqangni bag'rida shularni huzurini ko'r deyapman ota onang seni huzuringni ko'rsin qariganida deyapman deb o'zini uzoqda o'ylagan kishi qilib aldaydi o'zini ham aldaydi birovlarni ham shunday aldaydi ana shu alloh bilan aldoqchi aldab qo'yishligi degani uchinchi ko'rinishi bu ma'noda xullas buni ko'rinishi ko'p ekan asos ikkita narsaga borib taqaladi birinchisi hayot dunyoni deb inson haqdan chalg'iydi ikkinchisi shayton uni alloh bilan aldab qo'yib e, haqdan chalg'itadi shuning uchun ham keyingi oyatda mana aytyapti albatta shayton sizlarga adu dushmandir uni dushman tutinglar u o'zining jamoatini do'zax otash asxoblaridan bo'lishligi uchun da'vat qiladi demak shayton bizga dushman biz bilamiz agar bizga dushman bo'lsa uni murosa madora qilib daf qilish mumkin olloh qur'onda bunga buyurdi buyurdihains dushmanlarni chiroyli uslubda daf qilgin qarabsanki o'rtangda adovat bo'lgan odam qalin do'stingga aylanib qoladi degan lekin mana bu shayton murosa madorani ko'nmaydi u insonni do'zaxga yiqmaguncha tinjimaydi shuning uchun olloh unga murosa qilinglar demagan u dushman uni dushman tutinglar dean hech rioyasini qilmanglar uni inson bilan shayton o'rtasidagi dushman dushmanlik misol uchun aytsak it et bilan mushuk o'rtasidagi dushmanlikka o'xshaydi it qayerda mushukneb ko'rib qolsa quvlaydi nima quvlayapti o'zi ham bilmaydi nimaga nimai kelish olmaydi ular ko'pincha ushlab majaqlab tashlamaguncha tincjimaydi shayton bilan inson ham xuddi shunday deyapmiz shayton inson zotini ko'rgandan keyin uni do'zaxiy qilmaguncha tincjimaydi nima kerak senga desa o'zi ham tushunmaydi shu darajada ichida nimagadir kuyunchoqlik adovati bor insonga nisbatan balki it bilan mushukdan battarroq deyapmiz chunki it mushukni chavoq'lab tashlab tincjiydi shu bilan a bu shayton bo'lsa do'zaxga olib ketmaguncha tincimaydi o'ldirib qo'ysa qandi qorib yo'q do'zaxga olib ketadi o'zi bilan qo'shib ana shuning uchun olloh ogohlantiryaptiki bu sizlarga dushman uni dushman tutinglar do'st tutmanglar endi kim aytadi o'ziga shaytonni do'st deb menimcha yer yuzida meni do'stim shayton deydigan odam bo'lmasa kerak bo'lsa ham bitta ikkita bir sarqit odamlar hamma shayton desa o'zini dushman deb o'ylaydi lekin dushman deb o'ylash boshqa ekan dushman tutish boshqa ekan inson agar shayton dushman desada de, uni aytganini qilib yuraversa u dushman tutish emas ekan shuning uchun ham ibn huzay yz aytganlar ey kazzob deydilar ey tuhmatchi ollohdan qo'rq kimga aytyapti bu ana shu inson o'ziga shaytonni dushman deb keyin uni aytganini qilib yuraveradigan insonga aytganlar ollohdan qo'rq sen odamlarni oldiga chiqib olib shaytonni so'kma holbuki sirringda inhoningda do'st bo'lib yuribsanku deganlar nimaga kazoblik qilasan ba'zi odamlarda ana shu narsani uchratasizda haqiqatdan shayton alayhilana deb hammani oldida o'zini taqvodor ko'rsatib so'kkan qarg'agan shaytonni bir varaqlab unga la'nat aytgan pinhonada qarasangiz o'zini do'sti unaqa kazob bo'lmaydi mo'min odamdaa dushman tut degani undan shunaqa aytganini qilma degani quruq uni la'natlab qo'yaverish emas ibn aytadilar ey ajab deydilar insongaki yaxshilik qilgan zotni yaxshiligini bilib turib unga osiylik qiladi ya'ni ollohga hamma biladi olloh faqat insonga yaxshilikni ravo ko'radi lekin ozilik qiladi inson ollohga baribir yomonlik qilgan dushmanni adovatini bilib turib unga inson do'st tutadi itoat qiladi ya'ni hamma biladi odam alayhissalom e, otamizga shayton dushmanlik qilgan yomonlik qilgan jannatdan haydagan u kishini sababchi bo'lgan shunga hop demak nimaga unda tat qilamiz unga nimaga bizga yaxshilik davo ko'rayotgan allohga osik bo'lamiz ana shunga ajab deyaptilada endi uni dushman tutishlik shaytonni qanday bo'ladi u buyurgan narsani ziddin qilish bilan bo'ladi masalan baxillikka buyuryaptimi sizni sahiy bo'ling qo'rqoqlikka buyuryaptimi shijoat bo'ling uxlashga buyuryaptimi turib ibodat qiling dangasalikka buyuryaptimi turing zikr qiling ilm oling eshiting ilm va hokazo nimaiki narsaga sizni yani buyursa teskarisini qiling ana shu uni dushman tutishligiz bo'ladi o'chakishadida inson dushmaniga yani to'g'rimi ana shunda shaytonga o'chakishish kerak nima siz aytganini teskarisini qilish kerak xuddi shuningdek uni dushman tutishlikni yana bir ko'rinishi undan isloh uchun foydalanish masalan undan isloh uchun foydalanish degani inson bir odam unga dushmanlik qilsa dushmaniga qarab isloh bo'lsa bo'ladi chunki dushman sizni eng yomon joyingizni ko'rsatib beradi hasadi sabab sizga kuyunchoqligidan siz o'ziz ko'ra olmayotgan payqamayotgan yomonliklaringizni sizga ko'rsatib beradi dushmaningiz aqlngiz bo'lsa ana shunda dushmaningizga qarab isloq bo'lasiz ya'ni dushmaningizga qaraysiz sizni nima yomonliklaringiz bor ko'rsatyapti siz o'zingiz bilasiz insof bilan o'zingizga qarasiz. tuhmat bo'lsa tuhmatligini bilasiz haq bo'lsa haqligini bilasizda o'zingiz tuzatsangiz bo'ladi masalan shayton sizga qayerdan kelyapti qarang nafsinizda yegulik tomondanmi G'ibat tomondanmi haromni eshitishmi haromga qarashmi harom pul topishmi qaysi tomondan kelyapti shayton sizga ko'pincha ana shuni qaraysizda de, ha demak meni mi? nafsimda de, mana shu joyda ishkal bor deysiz shuning uchun ham shayton doim mana shu yerga yopishyapti şey o'sha yerda isloh qilishga harakat qilasiz ana shu shaytonni dushman tutish degani tushunarlikmi bu dunyoviy masalalarda ham borda bu ya'ni dushmanga qarab inson o'zini nozik joyini xato joyini bilib oladi mana andaluslik bir shoir bor abu hayyon al andalusiy o'sha kishi aytganlar dushmanlari haqida dushmanlarimni menga fazli va ne'mati bor deganlar qarang nega desa rohman dushmanlarni mendan uzoq qilmasin chunki ular meni xatoyimni kovlaydi keyin men chetlanamanudan deyaptilar o'zi inson sezmaydida xatosini haqiqatdan o'zimiz ham hayotda qarasak ana shunaqa narsalardan o'tyapmiz o't degan mana dushmanlarimiz bo'lmaganda xatolarimizni bilmasdik shuning uchun ham aytyaptilar mana ular meni xatoyimni kovlaydi men natijada chetlanaman o'saman va ular men bilan musobaqalashadi men esa <messiz> oliyliklar kasb qilaman ya'ni u pastkashlik qiladiku masalan sizga siz shunda qariysizda shunaqa pastkash bo'lmasligi kerak ekan odam deysiz shuni siz oliyligini qilasiz <messiz> ko'ryapsizmi inson dushman bilan yuqoriga ko'tariladi ana shu uchun olloh qur'onda aytgan ja likulli shayatinal li insi val jin har bir payg'ambarga dushman qilib qo'yganmiz shayotinlardan iborat insu jinlardan iborat degan ular bir birlariga botil so'zlarni ziynatlab ko'rsatadilar agar robbingiz xohlasa unday qilaolmasdilar qo'ying ular suhbatini qilaversin deydi demak bejizga bo'layotgani yo'q degani bilganini qilaversin siz unga qarab fazilatni o'rganing u pastkash bo'lsa pastkash bo'lmaslikdi razil bo'lsa razil bo'lmasliki nomard bo'lsa mard bo'lishlikni insofsiz bo'lsa insofli bo'lishliki adolatsiz bo'lsa adolatlik bo'lishlik va hokazo ana shunaqa qilib dushmaningizdan o'rganaverasiz ana shu uni dushman tutish degani shaytonga qarab ham xuddi shunday inson o'zini isloh qilsa bo'ladi ana shundan savol chiqadi nimaga olloh bu nokasbni yaratgan shaytonni ya'ni chunki yani. kerakli odamlar kerakli narsani oladi udan hattoki inson shu orqali isloh bo'ladi shayton orqaliyani Inna lakum aduun aduwa, dushmandu, dushmandu Inna u insonga dushmandir uni dushman tutinglar ana shu dushman tutishlik u o'zining jamoatini ashobi sarda bo'lishlikka chaqiradi ma'lumki shayton faqat o'zini jamoatini emas hammani chaqiradi to'g'rimi nimaga endi o'zining jamoatini chaqiradi deyilyapti o'zining jamoati kim keyin shaytonni birinchidan shaytonning jamoati kimligiga javob bersak shaytonning jamoati deganda unga to'liq tizginini topshirib qo'ygan odamlar nazarda tutiladi buni keyingi oyatda keladi mana alladina kafaru kofir bo'lganlar uning jamoati mo'min odam shayton uni ham chaqiradi gunoh masiyatga lekin to'liq baribir shaytonni tizginiga yurib qo'ymas ekan kofir bo'lib ketib u shaytonning jamoatidan deyilmaydi garchi ba'zi gunohlar xatolar qilgan bo'lsada unga mana keyingi oyatda keladi lau mag'firo deydi olloh mag'firat bor uni ba'zi xato gunohlariga deydi ana shundan biz insonlarga hukm qo'yishni o'rganamiz agar bir odamni ommatan hayoti shayton yo'liga yurish bo'lib qolgan bo'lsa bu odam shaytonni jamoatidan deyiladi bitta ikkita qilgan yaxshiligi bilan ollohni jamoati bilan hizbullohdan bo'lib qolmaydi bu odam aksi ham xuddi shunday bir odam aksar hayoti iymon keltirib solih amal qilishlikdan iborat bo'lib qolgan bo'lsa ba'zan bitta ikkita qilib qo'ygan gunohi uchun shaytonni odamiga aylanib qolmaydi u unga balki o'sha bitta ikkita gunohi uchun g'ro deyilnadi ana shu shaytonning hizbini allohning hizbidan farqi endi agar inson shaytonning hizbi bo'lsa u o'zining hizbini deyilyapti jamoatini davat qilar ekan qarang mo'minlar da'vat qilgandek ollohni yo'liga shaytonlar do'zax yo'liga da'vat qiladi min ashabi sair sair do'zaxning nomi shu do'zax egalaridan bo'lishlikka chaqiradi ularni ya'ni liyakunu degani oqibatda shunday bo'ladi ular birdaniga do'zaxga chaqirmaydi u sekin sekinlik bilan olib ketaveradi olib ketaveradi oxiri borib borib inson do'zaxiy bo'lib qoladi ana shuning uchun ham keyingi oyatda

ana shuni aytdik biz inson bitta ikkita gunoh bilan hisbi shaytonga alanib qolavermaydi aksar amali shaytonning amalidan bo'lib qolsa uni hizbidan bular esa aksar amali solih amal bo'lyapti shuning uchun ularga ba'zi gunohiga mag'firat deyii va ajrin kabir solih amaliga buyuk ajrlar bor mana oyatda yana kel tushunarli bo'lib turibdi olloh kimni kechiradi man u bo'lishi kerak degan odamnimi qalbini tozalardi yo'q va solihat iymon keltirib solih amal qilganlarni kechiradi deyapti hozir odamlarga qarasak amal yo'q quruq mana u bor degan iymon bilan kechirilib ketaman deb o'ylaydi unday emas sen avval solih amal qil iymoningga qo'shib keyin shunda ba'zi gunoh xatolaringni olloh kechiradi va solih amalingga ajrim kabir beradi mana shundan inson ajralishi boshlanar ekan mana shaytondan inson ikkiga ajralyapti unga ergashganlar uning jamoati kofirlar unga ergashmaganlar solih amal qilib iymon keltirganlar mo'minlar endi sura asnosida mana yana ularni oqibatlari ikki toifani va qanday insonlar hidoyat topadi qanday insonlar hidoyatlanmaydi shular haqida shayton insonga amalini chiroyli qilib ko'rsatib qo'ysa insonga hidoyat ta'sir qilmasligi إن شاء الله كي نقدر نسمع كزين شويتا سورة تفصل عندها سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك الله أعلم